Ustoz, janoza marosimlarida ayollar o'ranib yurishadi, lekin to'y ma'rakalarida buni aksi o'laroq imkon qadar ochiq-sochiq kiyinishadi. Shuning hukmini aytib bersangiz. Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillah va ba'd. Bu narsa o'zi aslida uzoq yillardagi o'sha mustabid tuzumni ta'sirida bizda holatlar shunday bo'lib qoldiki, odam o'lgan paytda musulmonligimiz ismimizga tushib ketadi. Ayollar hammasi boshiga ro'mol o'ragan, oq ko'k kiyimlarni kiygan, oyog'iga mahsullar kiygan, hammasi bir yerga yig'ilib, erkaklardan ajralib, mana bu erkaklar bor ekan deb yoqa o'tib, o'lim marosimimiz aynan islomiy bir ko'rinishda hayotni eslatib yuboradi bir qarashda. O'likni olib ketishda ham bir umr boshiga ro'mol o'ramagan ayol, butun sharmanda behayolarcha ko'chalarda yurgan ayol agar vafot etayotgan bo'lsa, uni ko'mishda erkaklarni nazari tushmasin deb ko'mishda ustiga choyshab yopib qabrga qo'yishda shu ustiga choyshab yopiladiki, begona nomahram erkaklarni ko'zi shunga tushmasin. Vaholanki u kafanda u ayol. Ya'ni avratlari yopiqliq kafanda turgan holatda ham erkaklarni nazari tushmasin. Islom shunchalik ayollarni ehtiyot qilgan, hatto o'lishda, qabrga qo'yilishda ham erkaklarni nazari tushishidan saqlanadigan. O'sha paytda biz amal qilamiz shunga. Faqat o'sha yerda ismimizga tushib ketadi. Ayollarni ham musulmon ekanligi, muslima ekanligi, ro'mol o'rash kerak ekanligi o'shanda esiga tushib ketadi. Boshqa paytda bu narsa esiga kelmaydi. Ertasi kuni to'y bo'layotgan bo'lsa, to'yga borib erkak ayol aralash, birovni erimini raqsga tushgan, aroq ichgan, ichimlik ichgan, endi Allohul musta'an bo'ladigan fasodlar hammamiz uchun mana ko'rinib turibdi. Bu narsa nimaga dalolat qiladiki, bizni qanchalik Qur'on va Sunnadan uzoqlashib ketganimizga. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis-silmi kaffa. Ey iymon keltirganlar, sizlar islomga kaffatan kiringlar. Ya'ni birini qilib birini tashab qo'yish emas bu. Atu'minuna bi ba'dil kitobi va takfuruna bi ba'd. Kitobni ba'zisiga iymon keltirib, ba'ziga kofir bo'lasizlarmi? Biriga amal qilib, biriga amal qilmaysizlarmi? Nimaga endi o'lim paytida amal qilsak, o'lim paytida Qur'on o'qimizda, o'qimizda boshqa paytda Qur'on o'qimasak? O'lim paytida erkak ayol ajralsa-da, keyin ertasi kunda yana hamma qorishiq aralash holatda to'y tomosha, hamma narsa hayot yana davom etib ketaversa. Ya'ni bu narsa ha desa islomda bor. Islomda buyurgan, islomda xatna qilish bor masalan. Xatna qilyapmiz. Islomda kafanlash bor deb kafanlayapmiz. Janoza o'qish bor deb janoza o'qiyapmiz. O'likni yuvib, kafanlash, olib borib ko'mish islomda sunnatda qanday kelgan bo'lsa, shuna qilishimiz kerak deb hammamiz shu narsaga imkon qadar harakat qilyapmiz-da, lekin hayotimiz qaysi biri islomga muvofiq endi bu yog'i? Yeydigan taomimizdan boshlab. Ba'zi bir musulmon xonadonlarda cho'chqa go'shti yeydi, it go'shti yeydi, aroq ichadi. Ya'ni bu qanaqangi islom bo'ladi? O'sha odamlar cho'chqa go'shti yeb yurgan odamlar o'lsa, ertaga o'ligini kafanlab janozasini masjidga olib keladi, janozasini o'qing deb. Uni musulmonlar janozasini o'qib, yana o'sha ayol kishi bo'lsa, olib borib qabrga qo'yishdi. Musulmonlarni odamlarni ko'z tushmasin bunga nomahramlarni deb ustiga choyshab yopib turib qabrga qo'yiladi. Ya'ni o'lgandan keyin qiladimi biz amalimiz, o'lgandan keyin bo'ladimi endi? Mana bu narsa katta bir yutqizish bu. Shuni bilaylikki, hayot shunchalik bir qisqa narsa ekan. Yoqdan bu yoqqa qarayman deganingizcha hayot o'tib ketar ekan. Bizdan oldingilardan o'tdi, bizdan ham o'tadi hayot. Qisqa vaqt ichida hayot hammamizdan o'tadi. Qanchadir yil, bir umr, soatlar bizni vaqtimiz, umrimiz bir soatlar, lahzalar ekan. Mana shu narsalarda odam muvaffaq bo'lgan odam o'zini imkoniyati boricha Allohga to'at qiladi, ibodat qiladi. Bo'lmasa adashgan odam adashib yuraveradi, uni shayton kelib turib g'ururlantiradi, sen yashavur, hali sen yaxshisan, zo'rsan, ketaver, mana shu holatda yo'q, palon yoshga borgandan keyin qilasan deydi. Xuddi 60 dan oshgan odamlar hali ham aroq ichib yuradi, namoz o'qimaydi. Nimasi qoldi o'zi? Bunday o'ylaganda nima qoldi o'zi odamda? Soch soqol oqargandan keyin odamda qarasa quvvat ketyapti beldan, har kuni har xil dard bo'lyapti odamda. Lekin ko'zini oldini kasb qilgan narsasi quflab, nima deydi, zang bo'lib qoplab qolgan. Alloh taolo aytgani kabi kalla balrona ala qulubihim ma kanu yaksibun. Odamlarni kasb qilgan narsalari qalblarini quflab qoldi. Haqni ko'ra olmaydi. Mana shu bilan hayot hozirgi ko'rinishdagidek bo'lyapti. Lekin alhamdulillah haq kundan kunga ochilyapti, namoz o'qiydigan odamlar ko'payyapti. Odamlarga eslatmalar bo'lyapti, kundan kunga namozxonlar safi ko'payyapti, haqni biladigan odamlar ko'payyapti, kitoblar ko'payyapti, o'qiydigan odamlar, da'vat eshitadigan odamlar alhamdulillah Allohning fazli bilan kundan kunga ko'payyapti. Bu bilan albatta mo'min odamlar bu Allohning fazli rahmati bilan xursand bo'ladi. Qanchalik ko'p odam agar haqni tushunsa, shunchalik odam xursand bo'ladi.
qancha odam amal qilsa shunchalik o'zini hayoti uchun, kelajagi uchun jannatga kirishligiga bu vasila bo'ladi. Vallohu alam.